assalomu alaykum hammaga yaxshimisizlar charchamayapsizlarmi sog'liqlaringiz yaxshimi hamma agarda ovozim yaxshi eshitilayotgan bo'lsa plyus qo'yib qo'ysalaringiz keyin albatta darsni davom ettiramiz bugungi videoda kechagi darsimizda o'tilgan mavzularni sal takomillashtirish ya'ni takomillashtirish uchun ozroq bugun amaliyot qilib ko'ramiz ya'ni uchta to'rtta tü tü maket e, amaliyot qilib ko'ramiz va undan keyin mavzularni davom ettiramiz hop oh, bunda boshladik hammasi yaxshi ekan ovoz oh, yaxshi eshilyapti ekan ani boshladik unda esinglarda bo'lsa o'tgan darsimizda transition haqida ozroq gaplashib o'tgan endi shuni ozroq bir mukammallashtiramiz ya'ni bir rasmlar bilan bir ishlab ko'ramiz rasmni uh, ho'p birinchi navbatda biz konteyner ochib olamiz ya'ni bitta ota div va ota divdan keyin bitta rasm qo'yishimiz kerak ya'ni image meygga hmm, kelinglar man qanaqadir bir rasm olib kelib qo'yishim kerak mana bu yerga rasm qo'ydim va rasmni tak rasmni olib kelib qo'ydim va aynan o'sha divni ichida boshqa biron bir qanaqadir h bormi h bir masalan ıı, sarloha qo'yamiz bugun transition olib kelinglar paragraf qo'yaylik paragrafimizga nima bo'lishi mumkin masalan biron bir tekst yozib qo'yishimiz kerak mana shunaqa yozuv qo'yib qo'ydim endi CSS, ya'ni style ga o'tamiz Style da nimalar qo'yishimiz mumkin birinchi navbatda bolalar hozir mana bu ota divimizni o'rtaga olib kelishimiz uchun displaydan foydalanamiz kelinglar buning uchun badiiyga murojaat qilamiz badiiyga murojaat qilishimizda albatta display fleximiz ishlash uchun yuz qanaqadir razmer berib qo'yishimiz kerak ich hop display flex display flexdan keyin o'rtaga ya'ni x o'qi bo'ylab ham y o'qi bo'ylab ham o'rtaga olib kelishimiz uchun justify content center va line items centerdan foydalanamiz va keyingi qiladigan ishimiz endi bu o'rtaga keladi konteyner bilan ishlashimiz kerak bo'ladi konteyner bilan nima qilamiz ja, kelinglar mana konteyner konteynerga uh, biz taxminan qanaqadir vidz beraylik masalan 500 yuz piksel het ham berishimiz kerak hetni ham xuddi shunaqa kvadrat shaklda olib kelaylik besh uh, yuz piksel op kelinglar shuni besh yuz emas bir sakkiz yuz qilaylik mayli sal kattaroq bo'lib tursin baribir o'rtada turibdi tü. endi buni ichida rasmimiz borda esinglarda bo'lsa rasmimiz bor xo'p rasmga biz teginmay turamiz Position nima bu ota divimizga nima qilardik position relative berib qo'yishimiz kerak agarda biz bolalariga position ishlatmoqchi bo'lsak demak biz position absolute berib qo'yaylik e, bunga relative beramiz bolalarga absolute beramiz Tak, davom etamiz konteynerni ichidagi image ga murojaat desam mana bu holat bu va image endi Aa, bir xabar olaylikchi biz nimalar bo'lyapti ekan hozir ana bizni ahvolimiz demak bizda rasmimiz ja katta edi o'zi mana shu rasmimizga vid beraylik vi yuz foiz ya'ni vi yuz foiz bersam nima bo'ladi bolalar otasini vidsini olishi kerak o'zi aslida mana bizni natijamiz keldi rasmimiz o'rtaga ya'ni otasini viziga to'g'irlab olindi так <coughs> davom etamiz bizga kerak narsa qanaqadir bir e, mana bu tekstimizga murojaat qilishimiz kerak edi hop e, qaranglar mana bularni to'liq birgalikda bir div olib qo'yaylik chunki men hozir nima qilmoqchiligimni tushunib olasizlar shunda qanaqadir bir, a, koyulik, e, olasla, bir tekst debmi div ochib olaman va mana shu divimni mana bularni otasi sifatida olib keldim mana tekst divimni ichida ikkita bolasi bor h bir va p davom etamiz men tekstimga murojaat qilishim kerak bo'lgan narsalar bor tekstimga nima deyman tekstimga deydigan narsam ya'ni pozitsiya bilan buni olib kelishimiz kerak mana shu joyda pozitsiya haqida ya'ni qanaqa holatda ishlatiladi nima uchun ishlatiladi tushunib olasizlar asosan bitta divni ichida bolalarni joylashtiradigan bo'lsak ishlatganimiz yaxshiroq pozitsiyani umumiy biron bir maketimizni tuzishda pozitsiya bilan ya'ni masalan ider sectionni o'rtaga olib kelish yoki uni ichidagi katta katta divlarni o'rtaga yonga olib keltirishda bizni eng yaxshi narsamiz nima edi ya'ni lexdan foydalanar edik pozitsiyani bu yerda foydalanmaymiz faqatgina mana shu tekstlarni tepaga rasmlarni ya'ni divni ichidagi kichkinagina o'zgarishlarda ishlatishimiz kerak edi hop position bunga position absolyut berib qo'yaman chunki bu albatta mana bu divni bolasi hisoblanadi hop position absolyut berganimdan keyin qaranglar nima bo'ladi hozir ha hech narsa bo'lgani yo'q tak mana bu div bunga endi top nol beramiz hop left uh, leftiga ham nol beraylik ya'ni joylashtirib qo'yishimiz uchun mana endi qaranglar top left berganimiz mana bu tepaga keldi ko'rdilariz rasmni ustiga joylashdi mana bu uh, endi biz nima qilishimiz mumkin buni hetini yuz foiz bersak bolalar qaranglar men vi beraman 100 foiz hat beraman 100 foiz endi nima bo'ladi buni umumiy ya'ni mana bularni otasi 100 foiz divda qoplanib turibdi ya'ni mana bu konteynerni vid hati e bo'yicha qoplanib turibdi mana hozir buni natijasini ham mumkin tak konteyner mana bu tekstimiz hop oh, endi yuz foiza turgan bo'lsa bunga o'rtaga qaranglar tekstlarimizni men o'rtaga olib kelmoqchiman nima qilaman bu display flex display flex hop uh, flex flex direction qolamin flex direction qalamon qilaman uh, justify content center qilaman mana mana bu yerga Kendi, va, o, bam, Ana, yerge, a, keldi ko'rib turibsizlar va bu tarafda x oqi bo'ylab ham senterga keltirishimiz uchun eline atem senter qilaman mana bu yerga keldi hozir bizdagi natijamiz demak endi nima qilishimiz kerak bolalar bizda hozir bu yerda bitta muammocha bo'lyapti nu no, tekstimiz hozir bu nimaga qaranglar tekstimiz umuman vidzini qanday olib ketyapti mana bu mana konteyner ha konteynerda hozir bizda rasmimiz ham o'zi g'alati bo'lib turibdida qaranglar o'zi nimaga g'alati bo'lib turdi debman konteynerimni o'zi de mana vidzini man, ko'rasizlar m konteynerim vidzini sal hitini kichraytirishim kerak ekan vidzini balandroq buni besh yuz qilsamchi hozir bu yerda rasmni joylashishi noto'g'ri bo'lib turibdi mana konteyner hitim ozroq kichkina bo'lib qoldi imag bunaqa qilamiz imaygimizga displey blok bersakchi Tak, konteynerimiz yana ozroq mana buni sal ko'tarib qo'yalik. hozir bizda bu muammo bizga ya'ni biz qaratadigan narsamiz bu emas-da o'zi aslida. Tak, 550 besh <laughs> ah, yuz ellik uh, vy foiz mayli rasmimizni ham buzib qo'yamiz mana bo'ldi to'liq to'liq ya'ni konteynerimiz ham e, rasmimiz to'liq yuz uh, foizni olib bo'ldik mana senteriga uh, joylashdi ya'ni mana konteynerimiz ham to'liq mana rasmimiz ham mana shu konteyner bilan bir xil bir xil bo'ldi Aa, biz qilmoqchi yani bo'lgan biz fokus qaratishimiz kerak bo'lgan narsa endi nima edi aline items center qildik biz rasmimiz ko'rinishi uchun color beraylik so'zlarimiz e, color beramiz qanaqa hozircha men mana shu rangni berib turaylikchi ko'rinib turadimi no, ну нормальны oq ok, rang ham bo'lar ekan oq ok, rang bo'ladigan bo'lsa tak ozroq mashbirlarimiz bilan ozroq ishlashimiz kerak ekan bolalar ya'ni fon sayzini ozroq kattartiramiz yoki olaylik yuz foiz hamma harflarni katta qilishimiz uchun nima edi text transform aperka bo'ldi buni fon sayzini ozroq kattatirib qo'yishimiz kerak fon sayzimizni nechi qo'yishimiz mumkin br Ort o'ttiz piksel beraylikchi o'ttiz kam ellik mana bu yerda bugun bizning bo'ldi endi pga kelamiz pmizdagi fon sayzimiz o'ttiz bo'lib tursa ham bo'ladi yoki fon sazimiz mayli o'ttiz piksel qilib qo'yaylikchi mana bu paragraf bu hash bir b biz nima qilmoqchi edik qaranglar Uh, meni qilmoqchi bo'lgan narsam poer qilingan vaqtda bizni uh, nima desam bo'ladi so'zimiz hozir opositisini yo'q qilamiz ya'ni mana bu yerda uh, man tekstni поlniй yo'qotib qo'yaman uh, yo'qotishdan oldin ham boshqa narsa qilaylik background color beraylik uh, background colorni ozroq прозрачныйsi bilan birgalikda qiladigan bo'lsak uh, rgb rgbada berishimiz kerak hozir mana bu yerga men nol nol e, va bulur nol alfasini ham nol qilishim kerak mana alfani ham nol qilib oldim o'zi aslida bu nol nima qaranglar shunaqa e, narsa bor photoshopda ko'rsak bo'ladi rasm oddiy rangni rgb da olsak bo'ladi rgb bu ranglarni kodi oxirgisi e oxirgisi alfa esa buni прозрачныйligi ya'ni ko'rinmasligi mana röge, butum, beş, kura, o, bu yerga hozir man nol butun besh bersam natijasini ko'rasizlar ko'ryapsizlar ozroq qora background hosil qildi bu nimaniki bu captionniki man hozir mana shuni sakkiz qilsam sakson процеnt даже qoraroq bo'ldi ko'rdilar мный shuni man besh emas hozir bu nol bo'lib tursin mana nol nol qilsak umuman ko'rinmayapti как buni e, apositini rangni apositisi deb tasavvur qilinglar kecha ko'rdik hop endi men umuman tekstimni apositisini umuman ko'rinmaydigan qilishim uchun nima qilishim kerak apositini to'liq ko'rinmaydigan qilishim uchun ya'ni bu ko'rinmaydigan bo'lishi uchun apositi berishim kerak apositi nol bo'lsin mana o'zi bu yerda tekstim bor lekin oposity ko'rinmay turibdi hmm, ya'ni tekstim nima desam bo'ladi o'zi bor opasit umuman прозрачныйligini yo'qotib qo'ydik nol foizga tushirib qo'ydik bolalar endi davom etamiz opositi nol qilib qo'ydim men qachon ochaman our bo'lgan holatida bu narsani nimada beraman aur bo'lganda deb gapirlashamiz de. hozir qaranglar Uh, endi men tak uh, umuman konteynerga mana bu konteynerim ota divimga ota divimga uh, ota divimga ouer qilinganida ouer qilinganida our qilinganida mendagi o'zgarish nimada konteynerdagi konteyneremas uh, tekstimni o'zgarishi mana bu yerga man так tekstni o'zgarishini ko'rib o'taman так tekstni o'zgarishi nima bo'lsin bolalar shu vaqtdi mana bu yerda opositi nol ediku our qilinganda tekstim ko'rinsin oky shuni nima qilaman oposityni bir qilib qo'yaman endi bir qaraymiz natijamizga mana uh, our qilgan paytim paydo bo'lib qolyapti ho'p bu narsani tushundik ularni uh, sal vaqt berishim uchun mana shu yerni o'ziga berishim ham mumkin lekin man nima degandim bolalar otasiga berganim yaxshiroq deb aytuvdim sababini o'zlaringiz bilasizlar qayta qayta takrorlayapman bu narsani masalan man hozir konteynerga beraman konteynerga beradigan yo'q buni otasi bunda emasda hozir bu tekstga beraman ya'ni transition nol butun besh sekund transition nol butun besh sekund qildim endi e'tibor beringlar paydo bo'lishini ko'ryapsizlar to'g'rimi sal e, besh sekundda bo'lyapti oh. manimcha birdan ko'ra besh chiroyliroq bo'ladi ho'p endi men background colorimni boyagi прозрачный narsani ham paydo qilmoqchiman nima qilaman buni uchun buni safe qilaman va mana bu yerga qo'shaman bu nol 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 black ya'ni qora rangniki bilinglar mana bu yerda boya aytganimdek nol butun где besh berib qo'yay hozir ko'rasizlar mana una mana hozir man rangni mana bu yerga olib keladigan bo'lsam bu rang paydo bo'lyapti masalan man sal qizilroq qilishim mumkin mana qizilga to'liq qizilga sal qoraroq qizil qo'yishim mumkin mana bir yuz o'n o'n to'rt o'n to'rt ekan rangni kodi ну qizilemas demak o'zi backgroundimiz ko'kroq ekan biz ham ko'kdan foydalanamiz mana ja to'q bo'lib ketdi ну tushunarli bu yerda hozir nima bo'layotgani endi biz ko'kdan foydalanib qo'ydik endi shu joyda bitta narsa bor bolalar man rasmni ham qanaqadir o'zgarish skayl haqida gaplashgandik narsani qanday qilsak bo'ladi demak man konteynerimga yana xuddi o'sha gap ouer qilinganda nima o'zgarishi mana bu yerda image o'zgarishi ya'ni rasmni o'zgarishini mni o'zgarishini nima bilan qilamiz transform o'tgan safar ko'rudik scale qilamiz masalan biru ikki nu biru ikkidi hozircha foydalanib ko'raylik mana endi qaranglar demak bunaqa holatda biz skal bo'lyapti va konteynerimizga mm, otasiga mana bu yerga nima bilamiz overflow overflow hiddendan overflow hiddendan foydalanib qo'yishimiz kerak bo'ladi mana endi sal yaqinlashyapti okey bu narsani nima bilan qayerga vaqt qo'yamiz xuddi biz boya mm, uzr transition transition nol butun besh beramiz mana endi bundan ham sal chiroyliroq ya'ni yaxshiroq qilishimiz mumkin qanaqa sal rotayte qo'shsakchi bolalar nima deysizlar rasm hozir nechidir gradus burilishi ani hozir ko'ramiz e, nechidir gradus burilishini nima no, qilamiz skalga kak bu skell transformdi e, mana bu yerdan yozsak bo'ladi esinglarda bo'lsa rotate qilardik rotateimizni gгde tо bir o'n besh degre beraylikchi ahvolini ko'ramiz demak mana buni biru uch qilay hozirn bu rasm prosta razmeri to'g'ri kelmayotgani uchun vid to'g'irlab qo'ysa bo'lardi hozir to'liq to'laqonli rasm anai bo'lib turibdida buni yechimi ham bor masalan sakkiz yuz qilsak buni o'zi tekis kvadrat qilib qo'ysak manimca muammo bo'lmaydi mana rasm o'zi buzilib ketdi rasmni hajmi to'g'ri kelmagani uchun chunki biz sakkiz yuz pikselga sakkiz yuz piksel a, rasmimiz unaqa emasdi juda katta rasm a, pikseli juda katta bo'lgani uchun bu, bu sakkiz yuzga sakkiz yuz to'g'ri kelmaganligi uchun mana kesib ham bir narsa qilib to'g'irlab oldik mana endi bu yerda sizlar xohlagan narsa qilishlaringiz mumkin degrisini sal kamroq kichikroq boya aytganimdek opasitisini ranglarini o'zgartirishinglar mumkin bunaqa holatni ya'ni ko'p saytlarda как qanaqadir bir anava bo'lishi mumkin nima biron bir produkt yoki portfoliyasida aynan shunaqa qour uh, qilingan payti biron bir so'z chiqishi balki battllar chiqadi ularni ham hozir bir qilib ko'ramiz balki shunaqa uh, narsalarni ko'p veb saytlarda ko'rgan bo'lishlaringiz kerak ho'p shu bo'yicha kimda savol bor savollaringiz bo'lsa bir qarab o'taman так savollar savol yozib qo'ysalaringiz man javob berib o'tib ketar edim bolalar hop oh, hech kimda savol yo'q bo'lsa unda davom etamiz hop oh, keyingi qiladigan ishimiz masalan bizda holat uh, bo'lishi mumkin qanaqa holat hozir bizdagi qaranglar uh, прозрачный narsamiz ya'ni t bo'lib paydo bo'lyapti sizlar ko'rgan bo'lishlaringiz kerak mana shu прозрачный narsa masalan tepadan kelgan yondan kelgan bu yondan kelgan yoki pastdan kelganlarni ham ko'rgansizlar bu narsa qanaqa qilinadi shuni ham hozir bir ko'rib o'tamiz xudo xohlasa savol yo'q bo'lsa unda e, davom ettiraveramiz tak kodimizga qaytamiz kodimizda hmm, bu yerda endi qaranglar captionimizni ya'ni konteynerimizni e, hmm, tekstimizga o'zi transition beramiz nol besh faqat minusdan kelishi kerak minus tarafdan paydo bo'lishi kerak buni esa esamana bunaqa qilaylik o'zi qurishi transform a, y o'qi bo'ylab hozir men chapdan keladigan qiladigan kela bo'lsam y oi bo'ylab qo'yaman to'g'rimi shuning uchun translate igkdan foydalanamiz masalan minus yuz foiz qo'ysam shu joyda man hamma natija ya'ni nima bo'layotgani ko'rinib turishi uchun overflow hidenni o'chirib turaman overflow hienn o'chirib turaman shunda ko'rasizlar no hozir overflow hidn o'chirib turaman va

black ah. bu tekstimizni ranglari blackda F12 ni bosamiz Container va tekstlarimiz qu yerda o'zi tekstimiz bu yerda turibdi bir o'zi mana shu bo'lmasdan bor ekan demak hozir biz minus yuz foiz где то bir o'n piksel o'n piksel ham emas yuz piksel soraylikchi mana pastga tushyapti да yimiz biz pastdanda biz mana bunaqa qilaylik mana shuni xga qo'yaylik yondan keladigan qilmoq bu tarafga ketyapti ko'ryapsizlar mana bu tarafda man shu narsani minusda qo'yaman minus qo'ysam bu tarafga ketadi bolalar eslarizda bo'lsa minus qo'ysak bu tarafga ketadi shu narsani endi minus minus yuz foiz mana bu yerda turibdi hop oh, bo'ldi Uh, transform translate minus yuz foiz qildik opacity uh, our qilingan holatda esa mana shu tekstimizda o'zgarish bo'lishi kerak nol nol bo'lib qolishi kerak transformimiz mana shu x o'qi bo'ylab uh, tekstimizga mana bu yerga nol bo'lib kelishi kerak mana ko'rdilarigiz nol bo'lib qolyapti mana bu yondan kelyapti to''riq blok ham mana bu прозрачный narsamiz ham paydo bo'lyapti endi bu narsani bu yoqqa qo'yganimizdan keyin boya aytganimdek mana buni yoqamiz va overflow iden ham yoqib qo'ysak bo'ldi mana bu yoqdan kelyapti masalan sal qalinroq qilib qo'yishimiz mumkin nol butun sakkiz nol butun sakkiz и mana bu va bu ularni qora rangda kelsin deyishimiz mumkin d mana buni hozircha burilmaydigan qilib qo'yik ko'p holatda mana ha mana buni ham white qilib qo'yamiz white mana shunaqa holatlarni ko'rgan bo'lishlaringiz kerak mana shu um, bu ikkinchi holatimizda mana bu yoqsa ham bo'ladi har xil holatlar bilan o'ynab ko'rasizlar o'zlaringiz bo'lyapti savol bormi bir savolga qarab qo'yaman a savol bir obyektga aur qilib berib ikkinchi obyektga ta'sir o'tkaza olamizmi shuni o'tgan dars eslatib qo'yinglar degandingiz да u narsani biz e, jsda qilolarkanmiz no, sssda bo'lmas ekan ну no, jsda qilsa bo'ladi jsda ham aur qilinadi bu narsa javaskripda bo'lar ekan ssda imkoni yo'q ekan endi uh -huh. ikkinchi holatimiz masalan yana qanaqa bo'lishi mumkin rasmlarda uh, sizlar ko'rgan ham yana bo'lishi mumkin bo'lgan narsa hozir bizda yondan kelyaptiyu mana bu yondan kelayotgan mana bu прозрачный narsa emas to'liq background narsa bu kelgan vaqti rasm hech qanaqa uh, bo'lmaydi ya'ni o'zgarish degrilar yo'q rasm o'zi yonga qarab ketib qoladi bunaqa narsani ham ko'rgansizlar yoki okay, tepadan tushib keladi o'sha narsani qanday qilinishi mumkin deb o'ylaysizlar bunda faqatgina muammo o'sha rasm ham как ketishi kerak bo'ldi bu почти bir xil narsa rasm ham birgalikda ketadi так davom etamiz unda rasmimizga qanaqadir mana bu yerga buni o'rniga mana bunaqa demoqchimanman bunda o'zi aslida bu to'liq black bo'lib tursin mana bu hech qanaqa rang pang o'zgarmasin bu masalan black qilib qo'yaylik backgroundi hech qanaqa narsaga taalluqli bo'lmasin mana bu kommentga olib qo'ydim faqatgina transform bo'lgan paytida nima bu ya'ni our qilinganda bunda ham mana transform translate faqatgina hmm, translate tak imiza e, bu minusdan kelyapti bu yerga pilyus qo'yishimiz mumkin plyus yuz foiz ana endi qaranglarko'ryapsizlara bunda ham shunaqa holat bo'ladi даже mana bu apacitini даже hozir mana bu yerda uzilish bo'lyaptiyu qaranglar nimaga mana orada sal oq rang bilan farq qilib ketyapti sababi bu avor qilinganda mana yonidagi narsa paydo bo'lyapti o'zi opacitisi nol bo'lib turibdi bizga u narsa kerak emas ya'ni bizdagi apasitimiz buni o'chirib tashlayman mana bu o'zi bir bo'lib turadi opasitiga teginmasak o'zi aslida natija ko'rinmaydi mana mana shunday qilsak bo'lar ekan endi sizlar mana shu narsani pastdan как ozgina mana bu yerdagidek holat bo'ladigan holatni ko'rsataman oziroq definition yeni, rasmda, zirak, şa, xoladda, ya'ni rasmda ozroq ma'lumot berilib qo'yadiyu o'sha holatda qanaqa bo'ladi ya'ni our qilingan paytida chiqadigan narsa pastdan mana bu yergacha bo'lgan masofada ı, rasm haqida qisqacha ma'lumot beriladi o'zi chiqadi rasm sal tepaga ko'tarilishi mumkin yoki rasmni ustidan chiqib ham qoladigan qilsak ham bo'ladi buning uchun nima qilamiz xuddi o'sha bizda hozir mana bu tekstimizni vidi yuz foiz bo'lsinda bir yigirma protsent qo'ysakchi yo'q uzur hini biz yigirma процент hitni yigirma прrоtsент qilamiz va buni mana shu narsani pastga tushirib qo'yaylik buning uchun biz otasiga konteynerda hmm, pastga tushirib qo'yishimiz kerak даже yo'g'e biz mana bu yerda position bilan ishlaganmizku bu narsani men bottomga o'tkazaman bottom nol man. bo'lsin no, mana endi qaranglar mana bu pasta pasda bo'lyapti boshida translat x minus yuz foiz ya'ni x o'qi bo'ylab minus yuz foizda emas bolalar qaranglar man overflow hiddenni o'chirib qo'yay overflow hidden o'chirib qo'yaman overflow hiddenni va bizda transform translate y igrkka o'tkazaman ga o'tkazsam ha bizga pastdan keladigan bo'lsa так plyusda ekan no, ko'ryapsizlar bo'layotgan narsani mana bu rasmimiz ham hech qayerga ketmay tursin over qilingan payti chunki hozir bizga hech qayerga ketishi kerak emas ustiga chiqib qolish kerak over qilingan payti transforum translate x o'qiga tushib qolsin endi overflow flow hidini yoqamiz mana ko'rdilaringiz bolalar mana shunaqa endi tekstni joylashuvlarini to'g'rab olasizlar orasini sal teparoqqa u tekstlar bilan ishlash u muammo emas mana просто так mana shunaqa narsa qilsak bo'ladi o'zi asosiy tushunib tushunibols bo'ldi qanday ishlanadi nima qilib qilinadi qolgan endi ko'p misol ko'rsatmayapman o'zi mana shuni uchalasini o'zida ham даже uchta qildikmi uchta narsani o'zida ham manimcha to'rtta bo'ladigan bo'lsa qolgan holatlarni ko'rishinglar mumkin bu yerda har bitta bo'lishi mumkin bo'lgan narsani man ko'rsatolmayman o'zi bo'lishi mumkin bo'lgan narsa hammasini ko'rsatadigan bo'lsam bu mavzu bilan o'zi ancha vaqt cho'zilib ketadi shuning uchun o'zlaringiz bo'ldi shuni tushungan holatda qolgan kombinatsiyalarni qolgan holatlarni miyalaringizda o'zi hal qilishlaringiz kerak и e bir narsani bilinglar sizlar bir qanaqadir bir mikrosxemalar bilan ishlayapsizlar yoki biron bir operativnый bir, xullas xato qilib qo'ysalaringiz kompyuteringiz buzilib qoladigan yoki biron bir nojiyo nojiya sizga minus beradigan sohada emas sizlarda bu qanaqadir hozirgi holatlaringizda sizlarga minusga ishlamaydi noto'g'ri qilib qo'ysalar ya'ni noto'g'ri har xil variantni qilaveringlar qilaveringlar masalan mana bunaqa qilsam nima bo'ladi savolda qilib ko'ring masalan ko'ringlar nima bo'lar ekan o'sha natijani ya'ni mana buni bunaqa qilsam nima bo'ladi degan savollar kelyaptida de bolalar qo'rqmanglar kаk bo'ladiku bomba turibdi bombani zararsizlantirish uchun ikkita yu uchta sim bor shuni bittasini kessangiz yo portlaysiz yo tirik qolasiz bunaqa narsa bo'layotgani yo'qku ya'ni o'sha uchalasini ham kesib ko'ringlar yana qo'shimcha sim ulab turib o'shani ham kesinglar masalanda ya'ni o'zlaringiz har xil holatda ishlayveringlar hech qanaqa sizlarga anosi yo'q наоборот yaxshi bo'lsa yaxshiki zarari yo'q ya'ni pozitiv plyusga ishlaydi har doim qilib ko'raveringlar har taraflama bunaqa bo'lsa nima bo'ladi xuddi bir o'sha narsani siz qilib ko'rsangizda kompyuteringiz portlab ketadigandek tasavvur qilmanglar hech narsa qilmaydi ho'p davom etamiz endi bir qancha masalan boyagi gapda olib kelganimizdan keyin nimadir chiqib back groundiga background narsa paydo bo'lib keyin so'z chiqishi ya'ni demoqchi bo'lganim bu mana bunaqa demoqchiman bu hozir man avr qilingandan keyin masalan konteynerga ovr qilingandan keyin hash birga yoki p ga ozroq kutib turib keyin chiqishi bo'ladiku mana shunaqa delayda ishlatib ham qilsalaringiz bo'ladi bu narsa muammo yo'q e, ovr qilindi birozdan keyin chiqsin shunaqa ishlarni ham qilsalaringiz bo'ladi yana nimalarni ko'rsatsam bo'ladi e, birgalikda key keyframe bilan bir tanishib chiqaverar chiqkanmiz A, keyframe. o'tgan safar uh, anov haqida gapirarlariz nima edi o'zi aylanib turishi o'zi qanaqadir o'zidan o'zi ishlab turishi nimada bo'ladi o'zi xuddi um, transformlarni fezik o'sha narsani faqat endi qanaqadir sikllanib turishi o'zi takrorlanib turishi qanday bo'ladi shu narsani hozir ko'rib chiqamiz bollar buning uchun bizga kerak emas mana bu narsalar hozircha komentga olib kerak emas boshqa payt kerak bo'lmaydi так ham bizga keragi yo'q ixtiyoriy bitta shu badini ichida nimadir bir deb yaratishim mumkin masalan va man mana shu narsani biz sssda chaqirgan holatda qanaqadir bir hozir так umuman man buni berib qo'yay xalaqit berib qolishi mumkin chekkada ekan ular margin bilan paddinglar padding uh, nol hop oh, mayli bu narsani qilamiz nima ishinga uh, bu narsani biz kelinglar biron bir vid bitta korobkalar bilan ishlab ko'rganimiz yaxshiroq bir yuz ellik piksel etimiz esa uh, bir yuz ellik piksel keyin background xohlagan bitta rang bersa bo'ladi olaylik blu bo'lsin bo'ldi demak biz bu narsani как our qilgan payti hor bo'lgan payti transform qilardik to'g'rimi endi biz boshqa narsa qilamiz bu o'zidan o'zi ishlashi uchun keyframe degan narsa bor The keyframe dan foydalanamiz keyframe keyframesdan endi keyframes bu funksiya deb tasavvur qilinglar bu bajaradigan narsa Unga funksiyamizga nom berishimiz kerak bu funksiyamizni qanaqadir uh, moving deb nom berdim harakatlanadi ekan nom berib qo'ydim bu yerga ixtiyoriy nom berishingiz mumkin lekin keyframes deb chaqirasizlar Xo'p, uh, tasavvur qilinglar from bor uh, dan uh, transform o'zlaringiz hmm? bilasizlar transform translate uh, x o'qi bo'ylab deylik nol bo'lsin endi esa from bozlanış, bu boshlanish bu bu esa oxirgi holat transform translate xda qancha piksel yursin olaylik sakkiz yuz piksel mana endi olib kelib turib natijamizga qaraymiz a bolalar natijamizga qaraymiz hech narsa bo'lmayapti sabab nimaga chunki biz funksiya chaqirdik moving degan nom berdik keyframesni e, yaratdik faqat buni bunga hozir aloqasi bo'lmayaptida demak bu narsani chaqirishimiz kerak qaysi funksiyada ishlash kerak ya'ni qayerda ishlash kerak bo'lsa o'sha yerda chaqirishimiz kerak masalan animation Uh, animation deymizda masalan kelinglar mana bunaqa qilaylik mana uh, bu holatda nomma nom ko'raylik animation name ya'ni nomi demak nomiga biz mana bu nomni qo'yamiz endi uh, animation duration bo'lishi kerak da mana animationduation uch sekund qo'yamizko meshkani olib borganim yo'q hech narsa qilganmaman refresh qilaman o'zi yurdi mana bu nima bo'ldi mana refresh qildim biz aytgan anoga pikselgacha bordi faqat uch sekund ichida bir ikki uch demak uch sekund ichida boryapti ekan mana bu yerda nima ekan bu bolalar bu boshlanish nuqtasi bot tugaydigan nuqta endi bu yerga sizlar boshlang'ich nuqtasiga baribir teginmaysizlar boshlanish mana bu yerga xohlagan narsa qo'yishimiz mumkin masalan men Uh, background colorini hozir brown bilan tugasin Men refresh qildim ko'rdilarz yana refresh qilaman ok bilan boshlandi oxirgi tugayotgan nuqtasi uh, brown bilan tugayapti hop bu narsani tushundilaringiz From bilan ishlatsak uh, bo'ladigan holat endi sizlarda savol tug'ilishi mumkin doston biz boshlang'ich nuqtasi bilan tugaydigan nuqtani qo'yapmiz deyapsizlarda deyapsan deyishingiz mumkin oralarda har xil tochkalar qo'yishimiz mumkinmi degan savol ham tug'ilishi mumkin undan oldin mana shu yerda yana bir narsani ko'rsatib ketay faqatgina bu yerda x emas bolalar transformni barcha holatlarini ham ishlatsaliz bo'ladi masalan ishlatdik y o'qi bo'ylab rotate o'zinan o'zi rotate bo'lib turishi hammasini qilsak bo'ladi bola bu narsada muammo yo'q ishlatishimizni umuman holat nima deydi muammosi yo'q masalan hozir man bu yerda qo'yib turib mana bu yerda y ga ham bir uch yuz piksel berib qo'yishim mumkin ko x ql sakkiz yuz pastga uch yuz tushib buryapti mana faqat diagonal bo'yicha to'g'ri borib to'g'ri kelyapti nimaga unaqa ke chunki biz oxirgi nuqtasini berdik bu oxirgi nuqtasi eng tez borish yo'lini yo'linian qilyaptia oxirgi nuqtasi berilgan bo'ldi hozir bu narsani ham to'liq hali tushunib ha tushunib olamiz Xo'p, endi mana shu narsalarni bolalar bo'laklarga bo'lishimiz mumkinmi ya'ni 3 sekundda qanaqadir uh, boshlanish bir 20% da mana shu yerga borsin 20% foiz rangi o'zgarsin 30% ga o'tayotgan paytda bu yoqqa borsin va buni rangi o'zgarsin xullas shunaqa o'xshagan narsalar qilishimiz mumkinmi tak buni imkoni bor demak buni faqatgina ikkita tochka bo'lsa ya'ni boshlanish nuqta bo'lsa from oxirgi tugash nuqtasi to bilan foydalansak bo'ladi buni endi biz bo'laklarga foydalanib ishlatsak ham bo'ladi ya'ni foiz protsent bilan ishlasak bo'ladi mana protsent nol foiz holatida buyeini bekor o'chirib tashlabman transform transforum translate da tursin bu nol foiz holat sana... uh, va... men mana shu narsani ellik foiz ellik foizda kelinglar bu 400 yuz va bu ham 400 yuz mana ellik foizda va backgroundimizni color koğura... Uh, mana bu rangi bir o'zgarsin masalan to'g'ri kelgan green dark greenga o'zgarsin keyingi qiladigan ishimiz bu yuz foiz holati bu yerda xohlagan qilishlaringiz mumkin har bir bir ikki uch to'rt besh dajе yuzgacha foizgacha uh, to'g'irlashingiz mumkin demak bu narsada muammo yo'q xohlagan protsentni qo'yishingiz uh, mumkin transform translate endi yuz foiz holatida nima bo'lsin bu holatda joyiga qaytsin deymi bolalar nol bo'lsinmi и mana bu background colorimiz ko'k bo'lsin masalanda bolalar mana shunaqa qilmoqchiman keldi qaytdi uch sekundni ichida bo'lyapti yana bitta keldi aytdi bu yerda protsentlarga alohida alohida bo'lishi bo'lishiham mumkin faqat nima bo'ladi mana bu yerga qo'yilgan vaqtni bolalar qo'yilgan vaqtni bu foizaga bo'lib taqsimlaydi masalan ellik foizi degani nima desam bo'ladi bir yarim sekund bo'ladimi yarmi bir yarim sekundda mana shu narsalar o'zgarib bo'lishi kerak tushunarli ellik foizga yetgan payti mana shu holat ya'ni yashilga yetadi va mana bu piksellarga boradi bu endi uch sekundda hisoblanyapti o'n sekund qo'ysak bu besh sekund ya'ni mana bu yerga qo'yilgan vaqtni o'sha vaqtini ham как проценткa bo'lasiz shu vaqtda shunga yetadi mana bu esa oxirgi nuqtasi man hozir nol nol qilib qo'ydim xohlagan ok, narsa qilishim mumkin edi bolalar masalan shu holatda x oqida to'rt yuzda turib ming pikselga bor deyishim ham mana ko'rdiar bu yerdagi vaqtlarni man xohlagan qo'yishim mumkin mana o'n sekund qo'yib qo'ysam tezligi mana shunga bog'liq sekin bo'ladi bemalol тak shu yergacha kimda savol bor bir savollarga qarab qo'yay ancha vaqt bo'ldi u savolga qaralmaganiga hop savollar front endmi yoki siz deb man full stekman frontda ham bek endda uh, ham xabarim bor va ikkalasida ham ishlaganman frontda ham ishlaganman backendda ham ishlaganman full stekman rasm qanday qilib butun veb saytni egallab qimirlatibdigan qilsa bo'ladi rasm shu backgroundga yuz foiz berasiz masalan vi ok yuz foiz yuz foiz bersangiz butun foizni egallaydi endi u yerdagi qanaqa qimirlab masalan xohishingizga bog'liqda nimasi qimirlab turishi kerak shu narsani aniq bilishimiz kerak rasm boyagidek transform translate bo'lib turishi uchun mana bundan foydalanasizlar tak assalomu alaykum men endi qo'shildim sayt yaratyapsizmi sayt yaratmayapmiz hozir biz anani ko'rib chiqyapmiz nima desam bo'ladi transform translation ya'ni animationni hozir ko'rib chiqyapmiz animatsiya qanday bo'lishini sssd boshlang'ich ma'lumotlarni ya'ni basic ma'lumotlarni ko'rib chiqyapmiz men sayt yaratdim shuni internetga qo'yib bera olasizmi domain hosting olib o'sha domain hostingga joylab qo'yishingiz mumkin sotib olasiz baribir domein hostingngizni o'ziz nomini alohida internetda yo'qmi nom i hosting, hosting tarifga qarab turib pul to'lab turib sotib olasiz va o'sha hostingga joylab qo'yishingiz mumkin bo'ladi agarda sizda beckend qilinmagan bo'lsa uni maslahat berilmayman bekendni ham qilgan bo'lishingiz kerak bo'ladi o'zini qo'yib qo'ysangiz bu xavfsiz xavfsiz emas ya'ni xavfli juda yam viruslarga to'lib ketish ehtimoli bor к davom etamiz mavzudan chetlashtirmagan holatda просто hozir o'tilgan narsalar tushunarlimi sizlarga ya'ni tushunadigan bo'lsa ha deb qo'ysalaringiz bo'ldi ortiqcha mavzu emas man hozir o'tgan savollarimga ya'ni o'tgan mavzulardan so'rayapman muammo bo'ladigan bo'lsa qayta tushuntirib boraman degan maqsadda savol hop davom etamiz demak hammasi joyida ekan mana bu holatlarni tushundilaringiz mana bu yerga vaqt qo'yishimizni oldilargiz degan umiddaman bolalar endi bizdagi holatimiz delay qo'yishimiz mumkin ya'ni delay nima bu yana bitta narsa bor hozir saytimizga fil modda ko'ramiz veb pref ss mana bu yerda animation animation uh, mod reverse alternativ uh, bu hozir ko'rasizlar mayli um, uh, bu yerda нормальный tushuntirmagan ekan davom etamiz bu yerda durationni masalan boya aytganimdek besh sekundni berib qo'yaylik durationdan keyin uh, animation uh, mobiza bor forward bor qaranglar uh, backward bor mayli hozir forwardni ko'ramiz refresh qilaman ko'rdilariza forwarddi forward qilingan forward boryapti oxirgi oh nuqtasida tugayapti boshlanish nuqtasida boshlandida oxirgi oh nuqtasida tugayapti hozir men bu forwardni olib tashlasam bolalar komentga qo'yadigan bo'lsam refresh qildim boradi aytgan vazifasini bajaradida mana bu yerda paydo bo'lib qolyapti oxirgi oh, nuqtada to'xtab qolmayapti endi beckwardn ko'rasizlar bolalar refresh qildim kelyapti bu yerga qo'ydi bu orqaga qaytyapti ya'ni default holati orqa ya'ni o'zi beckwardda turibdi keldi mana bu yerda qaytib turib qoldi ho'p endi masalan bu yerda Uh, boz bor ya'ni ikkalasi ham degan ma'noda refresh qildim kelyapti pastga tushdi mana bu yerda to'xtab qoldi tak bu filmod uncha ko'p ishlatilmaydi nu mayli uh, endi keyingi narsamiz bolalar kountlar soni bor kauntlar uh, soni masalan olaylik mana bunaqa narsa borda animation tak tktak count ya'ni bular necha marta takrorlanishlar soni bor qaranglar man mana shu yerga bir qo'ysam refresh qilaman bo'ldi mana shu yerd to'xtadi hop qaranglar endi man mana shu yerga ikki qo'ysam refresh qilaman bir ikki yana qaytaramiz bir ikki marta bo'lyapti mana shu narsani biz bkoa okzc besh sekundj ko'proq kuryapmiz ikki sekund endi forward fo koaa ikki marta baribir bu yerda kountlar sonini ikki marta qildik hozir buni cheksiz aylantirishimiz ham mumkin uni ko'ramiz mana bu yerda yana bir animation timing functionlar bor esiglarda borda timing functionlar Uh, timing functionlarimiz mana is bordi is in is in out is out degan narsalar boredi man sizlarga bularni ko'rsatgandim qanaqa ya'ni mana shu yerda стабильный uzluksiz bo'lishlarida bir xili tezroq ishlaydi bir xil linar bir tekstda ishlaydi o'tgan safar agar mana shu timing funksionlarga mana shu erd hozir bilmoqchi bo'lsangiz oldingi videoni yana bir qarab ko'rsangiz batafsilroq tushuntirgan edim bu timing function linear boshqa holatlarni ham ko'rishingiz mumkin так endi qaranglar mana bu yerga men cheksiz takrorlanishini xohlasam nima qilaman bu yerga infinity beramiz u tugamaydi takrorlanaveradi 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 endi bolalar qaranglarda mana bunaqa narsa bor hozir Aa, biz cheksiz takrorlanyapmiz mana bu narsani men где то xullas ellik foizgacha mana shu holat mana mana buni men де то yigirma besh ellik desam qolgani mana mana shu narsani men yigirma besh mana bu men uchun ellik endi teskarisi qaranglar mana shu narsani yana bitta ikkilantiraman bunaqa tamam, qilaman faqat teskarisi bo'lgan holatda bu yetmish besh foiz mana buni yuz foiz qilaman faqat yuz foiz bo'lgan holatida yuz foiz bo'lgan holatida yetmish besh holati to'rt yuz to'rt yuz nol nol bo'ladi да оhий nol nol boshlang'ich rangim Ha, demak bu boshlang'ich rang bilan mana bu bir xil bo'lib qolibdi egan mana shu blue emas blue tursin buni men red qilaman mana ja ming emas где то bir olti yuz qilaylik pastga tushibqiladigan bo'lib qolibdi ko'ryapsizlar xohlagan aylantirib kelishi mumkin xohlagan joyigacha man yurgiziborveishim mumkin teksiz ishlayveradi bu narsa endi boyagi narsalarni ham tasavvur qilinglar e, boya ishladikku rasmlar o'zidan o'zi or bo'lib rasm masalan nimadir прозрачный narsa kelishlarini ham faqatgina bitta mana shunaqa kayfra yaratamizda e, our qilinganda qo'yilgan narsani hammasini bu yerga qo'yamiz процентga to'g'irlab va e, mana shu movingni animation name ga qo'yib yuboramiz va qanaqadir vaqt berib qo'yishimiz ham mumkin bo'ladi bolar bunda ham ani bor mm, delay bor ya'ni to'xtatishimiz ya'ni orada boshlanishida esinglarda bo'lsa transition delay bo'lgandek animation delay bor masalan uch sekund refresh qildim bir ikki uch bo'ldi boshlandi ko'rdilaringiza har uch sekundda mana shunaqa ya'ni har boshlanishida uch sekund turadi shunaqa qilsak ham bo'ladi endi keyinchalik bu narsalarni qilamiz masalan veb saytlarni ko'rgansizlarki scroll qilasizlar pastga tushirgandan keyin u animatsiya ishlaydi biz refresh qilib hidrdamiz hali hozir biz koysek, de, a, man, bu narsani secsionga qo'ysak mana bu qimirlayotgan nimadir animatsiyani funksiyani secsionga qo'ysakda o'zi boshlanish nol foiz man hali hidrdaman seksionga tushgunimcha bu animatsiya ishlab turaveradi tushunarli bu yo delaya qo'yishimiz kerak qanaqadir besh sekund yoki o'n sekundga endi keyinchalik javasrip shu narsa qilsak bo'ladi scroll qilib pastga tushib aynan o'sha section pagega kelganimizdan keyingina animatsiya ishga tushsin deyishimiz mumkin ya'ni animatsiya ishlasin bu javascriptda hali bu animatsiyalarni chuqurlash chuqurlashtirib yubormaymiz aytgandim alohida bo'linadi bir qancha qilishimiz kerak bo'lgan narsalarni ko'ramiz kutubxona hali javascriptga kelganimizda java kutubxonalari bilan bir ikki ishlab ko'ramiz shunaqa ya'ni animatsiya kutubxonalari bilan ishlab hmm, ko'ramiz delay qilsak ham bo'lishini ko'rib o'tdik endi bolalar bitta narsa qoldi har hmm. doimgidek mana shu nechta narsa bu yerda oltita narsani birdaniga yozishim mumkinmi mu? qanday yozishim mumkin o'chiraman boshladik bu yerda xuddi shunday animation animation deb yozamiz animatsiyani Uh, nomimiz nima no, movingmi moving keyin bizda hmm. durationimiz ikki sekund eda eh? ikki sekund forwardmi uh, mana buni yozamiz forward infinitymi ma? xohlasak infinity xohlasak count yozsak bo'ladi men hozir infi oh. infinitini ko'chiraman biron bir uch yoki to'rt besh qo'yishimiz mumkin lekin infinitiv qo'ydim endi bu yerda nima linermi qanaqa holat narsani qo'yamiz mana bu yerga va nima bor bolalar anomiz bor delay uch sekund mana shuni qo'yib qilsak bo'ladi bizda yana bitta animation direction degan narsa qolib ketdi ketdiyu yana man boda alternativ reverse yoki alternativ qilsak bo'lardi bu narsani hozir ko'rsataman nimaligini так buni ko'rsatishimdan oldin mana buni endi kommentga olib turamiz mana no, bu yoniq bu yerdagi hozirgi ishlarimizni qaytaramizda yz короче yuz holatida bizga eski holatiga qaytish kerak emas yoki shunday qilib qo'yishim mumkin sakkiz okay. okay, 100, yuzga okay. to't yuz pik ko'ryapsizlar mana bu yerda boshlanib qolyapti endi biz mana bu narsadan bir foydalanamiz animation ıı, direction degani bor mana bu yerda nima bor alternativ bor ko'yapsilar alternativ qilsam nima bo'lyapti mana bu bajargan hamma o'zi nol foiz qilmasam ham mana qaranglar yuz foizda boshqa ketyapti lekin nima bo'lyapti bu vaqt kelyapti mana bu yerga to'xtayapti va yana xuddi shu yerda o'zi ketma ket hamma ishni qaytarib ketyapti mana mana oxirgi nuqta edi yana qaytdi ko'ryapsizlar direktatura ya'ni direktionini yo'nalishini ltena altern, alternate qilsak bo'ladi keyin nima bor

ha uzr <laughs> delay borligi esimdan chiqib ketdi delayni o'chirib qo'y delay где то bir sekund qilib qo'yaylik revorsni ham ishlash kerakda refresh qildim ko'rdilaringiz bu teskarisiga revors mana bu yerdan boshlanyapti eng qizig'i boshida xullas teskari yuzni nol deb olyapti eng qiziq tarafi mana bu yerdan boshlandi boshlanib boryaptida nolga yetganda orqaga qaytmayapti yana mana bu yerdan boshlanib ketyapti hop endi shu yerda nreord qilsak refresh qilaman bu yoqdan boshlandi lekin bu yoqdan ya'ni yuzdan boshlangan bo'lsa orqaga qaytib kelyapti noldan boshlanishi orqaga qaytishi ko'rib chiqdik keyingi qiladigan ishimiz bolalar endi ozroq bir mana shu animet bilan bitta ikkita narsa qilib ko'raylik nima qilsak bo'ladi savolga bir qarab o'taman videoni cheksiz ijro qanday videoni qo'yib videoni shu uh, yerga savol bo'libdi shu yerga video qo'yib cheksiz ijro etadigan qilsak bo'ladimi and video o'zi davomiyligi masalan yo'q bu bilan videolar bilan ishlab bo'lmaydi bu yerda savolingiz işte bu yerda anmas nima deydi bu savolingizga video bilan işte bu yerda ishlab bo'lmaydi cheksiz davom etadigan qilib bo'lmaydi bu narsani imkoni yo'q так videoni vaqti berilgan bo'ladia cheksiz davom etadigan balki lup aylanishini qilayotgan bo'lsangiz videoni o'zini anasida bor auto play degani bor ya'ni takrorlansin lup qo'yib qo'yishingiz mumkin siz demoqchi bo'lsangiz masalan o'n minutlik videoni qo'yib oxiriga yetgandan keyin yana qaytadan davom etishini so'rayotgan bo'lsangiz video tagini o'zini qo'shimcha shunaqa атрибутlari bor bu siz so'rayotgan narsa bo'lishi mumkin ya'ni bu narsani o'zi atributlaridan foydalansak bo'ladi auto play qilsa bo'ladi lup qilib qo'ysangiz tugagandan keyin qayta davom etib ketaveradi endi biz bu yerga qanaqadir bir v qo'yib qo'yaylik masalan hmm, ti ochamiz hech qayerga ketmaydigan qilamiz bu yerga hmm, so'zni yozib qo'ydim так bularni hammasini emas oh, hozircha mana bu yergacha o'chiramiz boyagi gap buni otasi yo'q hozir qo'ymaganimiz uchun o'sha hozir badiiy bilan ishlab turamiz no, farqi yo'q qanaqadir otasini qo'yib qo'yib turib unga ishlatsak ham bo'lardi boshlarini bekur o'chirib tashlabmiz şey display a, flex justify content center keyingis xullas shunaqa qilmoqchimiz mana bu tugmani ustiga mishka olib kelib turib qo'yib endi sheyk bo'lib tursin qimirlab tursin ozroq bo'ladi vibratsiya nimagadir bunday tegsalaringiz teksa bunday qimirlab sekin to'xtaydiyu xuddi shunaqa ma'noda she qilishini bu bundan foydalanib ko'ramizi maksimal darajada qilishga harakat qilib ko'ramiz items center qanaqadir backgroundimiz kartamas emas badiga qo'ymasak ham bo'laveradi mayli text decoration'dan ani anosini an olib tashlaymiz -te tekst deorationdan buni qani o'zi ahvolni oq ok, qora backgroundga oq beramizmi colorini qora qilib turib bak backgroundga qora beramizmi shunaqa qilaylik qaranglar Uh, men background bermoqchiman buni sal black qoraroq bo'lishi kerakda buni qarangda uh, o'zini colorini esa colorini esa white qilmoqchimanendi qo'ldan kelgancha ja chiroyli qilib bermaymanuqilmaymizu sal bizga o'sha uh, animatedi qilishga maqsadimiz o'sha o'shayu o'shani qilishga harakat qilamiz fon size qirq piksel bo'lsin yo'q oltmish bo'la hosi mana endi ichidagi nimasi bor padding beraylik qanaqadir padding tepa past qirq piksel bo'lsin ikki yonimiz sal kengroq bo'lsin sakson piksel нормальной va border ham bo'lib tursin tursinhch qanaqadir bir необычный bo'lib tursin border borderga berishimiz mumkin nima beramiz qanaqadir rang beraylik bunga to'rt piksel solid qora bilan qaysi rang yellow berib ko'ramizmi qani bo'ladi mana shu shunaqa bo'lib tursa ham endi the, bu yerda beforedan foydalansak qaranglar okay. bu narsani ani befor before before nima uh, bo'lsin albatta kontent bo'lsin kontentimiz har doimgidek bo'sh qoldiramiz bizga bu narsa kerak emas qanaqadir uh, background color beramizmi qanaqa mana buni rang berdik tak bunga uh, position beramiz otasiga buni otasi hisoblanib turadida hozir position relative hop bunga position absolyut beramiz position absolyut position absolyut berganimizdan keyin to'g'ridan to'g'ri endi bunga top A, nol left nol nu qanaqa beramiz vinecha bir yuz yigirma pikselm yuzmi farqi yo'q hetimizni albatta yuz foiz bo'lib tursin otasiniki yuz foiz <coughs> hozir bunday sheykmas qaranglar hozir tushuntiraman shakni ham qilamiz bu, bu anovi bilan befor bilan men oldin qilguvdikku battinimizni yurgizib типа bunday olib kelgan paytimiz keldiyu shu narsani hozir hozir nima demoqchiligimni hozir tushunasizlar sizlar hop nimalar bersa bo'ladi z indeks minus bir minusga tushib ketyapti tagiga kirib ketyapti bir hozir turaylik transform beramiz lanroq bo'lsa kerak minus o'n besh degri mana minus o'n besh degre endi mana bu yerda biz bagi bo'ladiku bolalar biz sanoq qiluvdikku hovur qilgan payt nimadir keldiyu shu narsani o'zi avtomat aylanib turishini qilmoqchimanda endi birinchi shu narsani ko'rsatmasam bo'lmaydi sababi bi shekni keyinchalik qilsak ham bo'ladi hozir bu narsani hmm, transform transitionda de ishlatuvdikda de, uni hovur qilingan holatda endi o'zi bo'lib turishini ko'rsak o'shanda yaxshi bo'ladi deb o'ylayman qaranglar qanaqadir endi kay fram yaratamiz key Niem, moving berdim from ikkita holat qilmoqchiman Uh, transform chap tarafga ketish uchun transform transition x bo'ylab uh, minus 120 yuz yigirma k buni ko'rishim uchun ha bo'pdi shunaqa to'g'rimi chiroyliroq bo'larmikan yo'qmin mana bu yerga qo'yib turaylikchi bu yoqqa ketdi sal bir yuz yigirmadan sal ko'proq olgan ekana bolalar yigirma besh piksel ha endi chiqib ketdi ko'rinmayapti bo'ldi qaytarib qo'yamiz ha qaytarib qo'ydik bu buyoqda turgan ekanku olib tashlayman boshlanishi shu yerdan bo'lsin tu holati yuz foiz berib chi mana shu transform yuz foiz qayerga ketarekan shani ko'raylik yuz foiz mana bu yerga kelib qolyapti o'tib ketishi kerakda bu yuz foizdan ham qanaqa qo'ysak bo'ladi bu yerga plyusdan to'rt yuz bo'ladi mana shunaqa holat bo'lsin va shu moving mana bu yerda ishlasin Before da ishlasin mana bu yerda. Ha. Ayla, name qilib o'tirmadim общий qilib yozmoqchiman moving qilamiz moving kılamız. Mesela moving'de de ne sekundi? sekund, ilk sekund. Linear bosun. A, infinity bosun. Ana. так endi uh, linear bo'lyapti bo'lishiga hoer qilganda boshqa narsa bo'l olsin deylik masalan beforega k beforemizga masalan aga o'zi hover berilgan payti before ishlasin nima bo'lib qanaqadir buni vii yuz foizni olib ketsin transform masalan masalandi shunaqa qilib qo'yaylik 0 no degree 0 no daraja bu yerda animation animationimizni nan qilib qo'yaylik tak mana buni yeah,

ko'rdilar shunaqa ma'nodada endi hor hovur qilgan paytimiz animatsiyani to'xtatishimiz ham mumkin nan qilingan holatda shunday ishlatib ko'rsak bo'ladi homizga qanaqadir nima berishimiz mumkina transition ol bo'lsin oldi turadiyu baribir mana to'g'rimi nol butun besh sekund ishlayapti ishlayapti mana bunday qilsak to'xtaydi shu yerda mana ho'p endi shu yerda feyk qilishni ham bir ko'rib olsak bo'ladi before kerak emas mana bu yerda an komentga oldim даже emas endi key frammi bu yerda nima bo'lyapti bu yerga pozitionimiz ham kerak emas prосто так order tursa bo'ldi overflow hidden ham kerak emas faqatgina hozir bu turib tursin mana bu yerda hover qilingan qilinganbefor agar hover qilingan paytida qaranglar nima bo'lsin faqatgina rangni o'zgartirib qo'yamizmi yo bir narsa qilamizmi ho'p n bunaqa qilaylik agar bergan paytimiz borderda ham rang o'zgarsin hammasi qaranglar bunaqa qilmoqchi borderni rangini o'zgartiraman nechi piksel turibdi o'zi borderimiz to'rt orange bo'lsin uh, colorimiz ham shunaqa rang bo'lsinmi colorimiz ham orange bo'lib qolsin like. va mana shu yerda mana bu moving ishlasin uh, animationimizda animationimizda hmm, mana buni endi mana bu yerga chaqiramiz moving ishlasin movingda qancha bersa bo'ladi nol butun besh sekund berib turamiz hozircha linear bitta bitta qilib qo'yaylik bu yerda endi foiz berishimiz mumkin qaranglar masalan gдe tо nechi qilamiz shu marta bu yoqqa u yoqqa kelish uchun rutet qilaylik o'ttiz uch protsent holatida o'ttiz uchga kelgan paytida faqat transform rotate o'n degree o'n degree endi mana bu yerga 66 bo'lganda masalan 33 ta 2 ga ko'paytirsak oltmish olti bo'ladiyu shuni masalan minus o'n qilaylik da esa 10 bo'lsin mana mana buni 100 qilamiz menimcha hozir soneni to'g'ri qo'ydimmi qilamiz hozir ko'ramiz ha aga biz uzur bu hovur bo'lganda edi men hover deb yozib ketibman mana bo'ldi refresh qildim qaranglar Uh, masalan bunga n berib qo'yishim mumkin transition aga o'ziga transition transition oll mm, tranzitionimizga nol butun besh buda nol butun besh sal sekinga o'xshadi bunga ham nol uch beramiz qaranglar mana buni ham nol uch qo'yaman tushunarli bu qanday bo'layotgani endi sal bir ikkita to'rtta beshtaga ko'paytirishlaringiz ham mumkin boyagidek taqsimlaysizlar yigirma besh ellik ellik keyinehi yetmish besh yuz qilib ham rotatlarni taqsimlasalaringiz ham bo'ladi mana как bunday qilgan payti люbой bitta battenga xuddi shu narsani qilishlaringiz mumkin hop savolga bir qarab qo'yaman nima gap so'z ekan bolalar Like. Hmm. erga vazifangizda portfolioni o'tib turadigan qilish shu bilan qilinadimi yo'q u vazifada hech işte, narsa o'tib turishini qilmaganman bu yerda oldingi vazifada hech qanaqa sizlar animatsiya bilan h shart emas bolalar bu yerda o'sha işte, maketni yasanglar bo'ldi u sizlarda bir narsa qilinglar deyilgan narsa yo'q maket qanday bo'lsa xuddi shunday yasashga harakat qilib ko'ringlar pullik darslarigizni qanday sotib olsak bo'ladi saytga video qo'ysak bo'ladimi pullik darslarim pullik darslarim endi ertaga boshlanadi mana shu videoni ostida kanal bor linklar bor telegram kanaliga kirsangiz o'sha yerda ma'lumot olsangiz bo'ladi yoki botga yozsangiz ham ko'rishingiz mumkin hozircha veb saytimiz rekonstruksiya bo'layotgani uchun ishlamayapti moving funksiyadan ko'proq shart yozmoqchi bo'lsak qanday bo'ladi masalan qanaqa shart xohlagan shart deganingiz foizlarni ko'paytirishingiz mumkin aynan shu holatda mana bu yerda masalan background o'zgarsin color o'zgartirsin mana bu yerda hamma narsani yozib qo'ysangiz bo'ladi mana yerdagi bor ishlatadigan umuman ishlatish mumkin bo'lgan hamma narsani yerda o'n soizni o'zgartirasizmi boshqa narsasini o'zgartirasizmi hammasini o'zgartirishingiz mumkin bo'ladi shart deganda sal turibroq gapirsangiz yaxshi bo'ladi shart degani nima ma'noda aytayotganingizni tushunmadim to'g'risi lekin aytyapman ss o'zida uncha ja murakkabroq ja kuchliroq animatsiya qilish qiyin juda ko'p narsa vaqt oladi juda ko'p ishlashingiz kerak undan ko'ra uncha animatsiyalar bilan sso ozroq qilib tursalaringiz yetadi keyinchalik javascriptda o'zi kutubxonalari bor freymvorklari bor o'shandan foydalansangiz bo'ladi ancha qulayligi bo'ladiop bugungi darsimiz shu edi yana bir bor guruhga bitta maket tashlayman qilishlaringiz uchun oldingi maketni ham qilmaganlar qilish kerak buni ham tashayman xudo xohlasa qilishlaringiz kerak bo'ladi guruhga tashlab qo'yaman bolalar bugungi darsimiz shu edi xudo xohlasa keyingi darsda endi maketlar yasaymiz manimcha o'zi uni qilib bo'ldik e, sog' bo'linglar unda charchamanglar yaxshi dam olinglar